Ko'p gapirding o'yindan oldin. Toshlar otib Real sha'niga, maydonda ham qoyillatmading, yana mag'lub bo'lding kamiga. O'zingni bos bola, katta gapirma. Barsa muxlislarin xitobi shunday. O'zingni dunyoni zo'ri deb bilma, so'nggi payt cho'kyapsan ravshan-ku kunday. O'rnak ol Messidan, kamtar bo'l unday. Axir piarsiz ham o'sish mumkin-ku. Realga tosh otib gapirma bunday. Ko'p bor xo'p gapirib pand yeb qo'yding-ku. Senga akalaring bo'lmasmi o'rnak? Pedriga nazar sol, gapirmaydi u. U aslo o'zgani qilmaydi ermak, o'zgaga tosh otib o'tirmaydi u. Robertdan o'rnak ol, u zo'r o'yinchi. Messi, Ronaldodan qolishmaydi hech. Tezroq o'z aqlingni yig'ib olginchi, tilingni tiyib ol bo'lmasdan kech. Rafinyaga qara, De Yongga qara, o'zingni bosishni ulardan o'rgan. Mayli, hech bo'lmasa Kilianga qara, sen yurgan yo'llardan u yurib bo'lgan. To'g'ri, hali yoshsan, o'sasan hali. Seni yo'lda ikki qismat kutadi. Kun kelib porlarsan Messi singari, ammo o'zgarmasang kuning bitadi.